nima uchun bir yilda 3-marta Surxondaryoga kelyapman? Menga eng katta mezon xalqning ko'zi, xalqning dunyoqarashi murakkab paytida ham xalqimizning manfaatini ko'zlagan yo'l topish. Qanday qilib va maslahat. Hali Surxondaryoni imkoniyatidan 50% ham foydalanganimiz yo'q. Vohani imkoniyatlari juda katta. Yer osti boyliklari, bag'ri keng, mehnatkash xalqi bor. Yakson 3 yer qurilishini boshlash uchun ruxsat berishingizni so'rayman. Ruxsat so'rayman. Surxondaryo viloyatida ichimlik suvi ta'minotini yaxshilash loyihasining birinchi bosqichini ishga tushirish uchun ramziy tugmani O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tasdiqladi. Prezidentimiz aytgan so'zdan qaytmaydi. Albatta bu suv keladi deb ularga aytganimda hamma xursand bo'ldi. Mana bugun natijasi Surxondaryo viloyatining 4 ta tumaniga toza ichimlik suvi yetib bordi. Barchangizni tabriklaymiz. Bir paytlarda ibora bordi. Surxondaryoga investor kelmaydi. Keladi investor. Mana qanday imkoniyatlar bor tadbirkorlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu manzilning o'zida Prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokida Surxondaryo viloyatini iqtisodiy-ijtimoiy rivojlantirish chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan yig'ilish o'tkazildi. Uning davomida davlat rahbari mutasaddi rahbarlarga viloyatda amalga oshirilishi kerak bo'lgan vazifalarni birma-bir aniq belgilab berdi. Shariyev samolyot orqali Sarosiyodan Samarqand va Toshkentga muntazam reyslar yo'lga qo'yishi shart. Davlatimiz rahbarining 2023-yil 16-17 noyabr kunlari Surxondaryo viloyatiga tashrifi davomida Surxondaryo viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha bir qator takliflar ishlab chiqilgan edi. Ushbu takliflardan biri Sarosiyo aeroportini ishga tushirish bo'lib hisoblanadi. Shundan boshlab mana Sarosiyo aeroporti to'liq ta'mirlandi. Mana bugun birinchi marta sinov tariqasida samolyot qo'ndi. Bu aholimizni juda kayfiyatini ko'tardi.